Dunyo tarixida, jahon tarixida birinchi kitob qayerda yaratilgan? Kim ayta oladi? Xo'sh, qarangiz aytmoqchi bo'lyapti. Jahon tarixida bilib qo'yinglar. Jahon tarixida birinchi kitob O'zbekistonda yaratilgan. Qariyb 3000 yil oldin. Yaqinlarda 2700 yilligini nishonladik. Qaysi kitob? Avestov. Uni yaratguncha bir 200 yil, 300 yil o'tib ketgan. Bitta katta ho'kizni so'ygan. Otangga rahmat bolam. Endi qarang, mana hozir 4-5 ta yigit chiqamizda, bitta ho'kizni yiqitib, so'yib, terisini olib, oshlab, zamonaviy banner qilib, unga oltin harflar bilan bitta to'ldirib yozib chiqimizga qancha vaqt ketadi? Bir hafta yetmaydi, balki bir oyda bittasini qilamiz. Shunaqada mana raqam to'g'ri aytdi, 12 mingta. Va dunyo tarixida birinchi kutubxona ham bizning O'zbekistonda, hozirgi Xorazm vohasida, Xorazm Xiva shahrida birinchi kutubxona qilingan. Endi qarang, 12 mingta banner, endi hozirgi tilimizda aytganda banner, katta doskada, ammo terisini qilingan. Buni taxlab qo'ysa uni hech nima keragi yo'q. Uni mana bundoq ilib chiqqan stilajlar qilib. Ilib chiqqan. Demak, bir nechta kutubxona bo'lgan. Uni ota-bobolarimiz oylab turna-qator bo'lib, shu 12 mingta bannerni hozir tilda aytganda o'sha Avestonni o'qib chiqib, nimaga erishgan? Shunaqangi tafakkuri rivojlanib ketganki, bu kitobning bosh g'oyasi bilasizlar nima? Avvalo ezgu fikr. Ana. Demak, ezgu fikr bo'lgandagi tildan ezgu so'z chiqadi. Ezgu amalga aylanganda nima bo'lgan? Ota-bobolar shahar qura boshlagan. Va dunyo tarixidagi birinchi shaharlar ham O'zbekistonda qurilgan. Samarqand mana qariyb 3000 yillik shahar. Yonida Xiva, Buxoro. Bizdagi tarixiy shaharlarning birortasi 2,5 yildan kam emas. Bu tarixiy shaharlar ichida eng yoshi Toshkent. Toshkentni ham dunyo shahar deb tan olganiga 2200 yildan oshib ketdi. Demak, Avestoni o'qigan bobolarimiz o'nlab tarixiy shahar qurib dunyoni hayratga solgan. Endi orada yana qancha bir davrlar o'tadi, buni hammasi aytishga vaqtimiz yetishmaydi. Endi islom olamidagi birinchi muqaddas kitob Qur'oni Karim o'sha Makka Madinada yaratilgan bo'lsa, Qur'ondan keyingi ikkinchi manba qaysi? Imom Buxoriy bobomizning hadis kitoblari, u Qur'onni hajmidan 4-5 marta katta. Hajmi. O'sha hadis kitobi. Undan keyin o'sha davrdagi o'sha Buxoriy bobo bilan zamondosh Sa'dundan keyin tug'ilgan Abu Ali ibn Suno deysizlarmi? Zamaxshariy bobolarimiz undan ilgariroq. Xo'sh, Abu Rayhon Biruniy bobolarimiz, o'nlab allomalarimiz shu 9-11 asrlarda jahon insoniyat tarixida birinchi uyg'onish davrini boshlab bergan. Oradan yana asrlar o'tib, Amir Temur bobo davrida yana shunday bir mamlakat gullab, ikkinchi uyg'onish davriga asos solgan. Hazrat Navoiyda buni tepasida turadi. Va mana yillar o'tib, muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan hozir qaysi uyg'onish davriga qarab harakat qilyapmiz? 3-uyg'onish davri, 3-renessans deb gapiryapmiz. Mana shu eng ko'p kitob yaratilgan va eng ko'p allomalar yurti bo'lgan Ko'hna Turon, Movarounnahr, Turkiston, bugungi O'zbekiston kitob va kitobxonlar mamlakati. Shu mamlakatning yoshlari bo'lganlarning sizlarning katta baxtlaring muborak bo'lsin.